kızlar. Ana kayket diye, mesela ona ulaşıp hadise konferansı, psikolog какая-то nasiba bu проводить dedim, bunu nasıl ha dedim de tebege çıkıp bir roda aşılana aytı gene liftten düşürdüm. Hani sizden konferansiye gelme dedim de tırs çaktım hali ki. Bu arada tutuk aldı çöte hali ki. Mine bizi tuştu sizler ne makkalı uğranıyoruz da o iman katta kaldı. Kur'an okuyla bu tuvan şey psikoloji. Tebege mas paske kara diyen sünnet diye merak sırayı bu tuvan psikoloji. Ne mege bu hama uğrangan kızlar kaldır atta trend. Batta trend. O katta kaldı Kur'an okusarayın ben psikoloji ne olsun. Psikolog ite ruhan slabı. Который не умеет собой управлять вот таким вот. Вот это меня бесит. Узбечка дармас. Я устал бесить и котту выгонять. Не моя старая психолог керек. Ирванчика эргетичка. Не моя керек. Я извиняюсь за свои выражения. Я вот это вот не понимаю. Утрили и бодат я и накрыли. Укрыли Коран. Сунату укрыли. Она сказала, вся психология. Майдте, не гена кокрылся. Марам шуна ухтар я пандили. Ой, салам айтни ханна гады, да? Из своей стороны. Да? Так что вот это вот можете всем передать от меня. Учите Коран. И никогда не проиграйте. Учите сунна. Нашу сунну будете знать. Никогда. Вот эти платки, этого мало. Вот этот платок, потом накачанная задница, это тоже не сунна. Понимаете что? Поэтому прикрыто ходить. Все. Бугун Бухоро Шахры Осиё Халкаро Университеты 2-й курс магистры Насиба Ходжаеваны Хилтонда болып өткен 500 кишилик семинарга ташриф буйрдык. Yoqchun qanaqa kelin bo'lish kerak. Hozirda qaynonalar juda epchil, aqlli, hamma narsani biladigan qizlarni qidiradi deb o'ylashingiz mumkin, lekin aslida unaqa emas ekan. Bo'ysunuvchi, hech narsasini bilmasligini tan oluvchi va hamma narsani qaynonasidan so'rab qiladigan qizlarni qaynonalar juda ham yaxshi ko'rishadi. Chunki hech kimga, hech qaysi bir boshqaruvchiga hamma narsani biladigan, o'zicha aqlli va o'rgatmoqchi bo'lgan yangi inson kerak emas. Bu fanda juda ko'p marotaba isbotlangan va agarda siz endi turmushga chiqish arafasida bo'lsangiz, tavsiya qilamiz. Albatta siz borgan joyingizda o'zingizda aqllilikni emas, balkim qabul qila oluvchanlikni, tan oluvchanlikni, kelisha oluvchanlik, ya'ni o'zingizni diplomatik qobiliyatlaringizni o'stirishingiz, rivojlantirishingiz kerak bo'ladi. Yodingizdan chiqmasin, ba'zida juda ham aqlli bo'lish, hamma narsani bilish ham bizni zararimizga ishlashi mumkin. Xiyonat haqida juda ham ko'p savollar kelgan. Qayerga borsak, albatta xiyonat temasiga, albatta sevgi temasiga duch kelamanda. Qana qilsam, menga yigitim qaytib keladi yoki turmush o'rtog'im nima qilsam xiyonat qilmaydi? Bilmadim, 21-chi asrning muammosimi bu deyman ba'zida. Xiyonat aniqlashning 3 ta oson yo'li. Yoningizdagi inson sizga o'ta befarq, sizni og'riqlaringiz bilan, muammolaringiz bilan umuman qiziqmay qo'yadi. Ikkinchisi, kichkinagina jarayonlardan, kichkinagina muammolardan ham bahona topib siz bilan janjallashadi va faqat sizni sindirishga harakat qiladi. Agar sizning yoningizdagi do'stingiz yoki yoringiz sizga nisbatan shunday munosabatda bo'layotgan bo'lsa, demak munosabatlarga qarab chiqishga to'g'ri keladi. Bunday munosabatlarni yakunlash kerakmi yoki davom etish kerakmi? Bu haqda batafsil ma'lumotga ega bo'lish uchun men barchangizni 8 oktyabr kuni Hilton mehmonxonasida bo'lib o'tadigan uchrashuvga taklif qilaman. Xiyonatning 5 turi bor. Birinchisi orzularga xiyonat. İkincisi maqsad qo'yib, o'sha maqsaddan voz kechib yuborish. Uchinchisi esa Alloh bizga bergan ne'matlarga noshukur bo'lish. Bu ham xiyonat ekan. Va yana bir xiyonat bu aynan inson o'zini tanasiga xiyonati. Boshqalarni ko'radida u mendan chiroyliroq, u mendan haligi boshqacharoq deb baho beradi. Lekin biz mana shu 4 ta xiyonatni anglamay qilar ekanmiz, o'zimiz bilmagan holda qilar ekanmiz. 5-chi xiyonat turi bu siz sevgan insoningizga xiyonat. 5-chi xiyonatni bilmasdan, nahosdan adashib qilish mumkin emas ekan. Inson bilib turib qilar ekan bu xiyonatni. Ana shuning uchun ham bu xiyonatning jazosi og'irroq bo'lar ekan.